بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hurmatli birodarlar, sahoba ikromlarni tarixlarini o'rganishda davom etamiz. Bugun inshaalloh mana shu al-asharatul mubasharatu bil janna, jannatdan bashorat berilgan payg'ambar alayhissalom hayotli davrlarida jannatga kirajaklaridan xabar bergan ulug' sahobalardan ikkinchilari va xulafa-i roshidillardan ikkinchilari Abu Bakr radhiyallohu anhu kasallik davrlarida o'zlari tayin qilib ketgan xalifa, ikkinchi xulafa-i roshidillardan ikkinchilari Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu to'g'rilarida inshaalloh qisqagina tanishib o'tamiz. Umar ibn al-Xattob radhiyallohu anhu shu nom bilan u kishi mashhur, hammamiz bilamiz. Lekin batafsil u kishini nasablari Umar ibn al-Xattob ibn Nufayl al-Qurashiy al-Advi Abu Hafs kunyalari bo'lgan. Sanil Xulafa-i Roshidin, Xulafa-i Roshidinlardan ikkinchilari. Va avvalu man luqqiba bi Amiril Mu'minina, Amiril Mu'minin deb laqablangan insonlarni birinchilari. Abu Bakr radhiyallohu anhu ham Amirul Mu'minin midilar? Yo'q. Xalifatu Rasulilloh deyilardi u kishini. Rasulullohni xalifalari deb odamlar u kishiga xitob qilishardi. Bu kishi Amirul Mu'minin birinchi shu laqabni olgan Umar radhiyallohu anhu bo'ladilar. Bu kishi adolatda zarbi masal bo'lib qolganlar. Jahiliyatda esa, jahiliyat deb qaysi vaqtdan aytamiz? Islomdan avvalgi, payg'ambar alayhisalomga vahiy kelishdan avvalgi vaqtni zamoni jahiliyat, jahiliyat zamoni deyiladi. Ana shu vaqtda u kishi juda ham pahlavon, kurashchan inson bo'lganlar va Quraysh qabilasini obro'lik odamlardan bo'lganlar. Va shu bilan birga atrof qabilalardan keladigan, haj mavsumida keladigan arablar, hajga keladiganlarga Zamzam suvini sug'iradigan inson bo'lganlar bu kishi. Ana shu fazilat, mana shu martaba u kishida bor edi. Bu kishi hijratdan avval, payg'ambar alayhissalom Madinaga hijrat qilishlardan avval 5 yil avval islomga keldilar. Va Madinaga u kishi ham hijrat qildilar va payg'ambar alayhissalom bilan birga hamma jihodlarda, hamma g'azovatlarda qatnashdilar. U kishini Makkada yurganlarida Shom bilan Hijozni, Arab jazirasini o'rtasida u kishini tijorat, savdogarlik amallari bor edi. Hozirgi so'z bilan aytganda biznes edilar. Katta biznesmen edilar. Katta tijoratchi edilar. Bu kishiga Abu Bakr radhiyallohu anhu vafot qilganlaridan keyin Abu Bakr radhiyallohu anhuni tayin qilishlari bilan bu kishiga xalifalikka bay'at qilindi. Bu kishi to'g'rilarda payg'ambar alayhisalom aytgandilarki, ashaddun nasi fi dinillahi Umar ibn al-Xattob. Allohning dinida mustahkam va quvvat inson Umar dedilar. La yaxsha fillahi lawmata la'imin. Allohning yo'lida biror malomatchini malomatidan qo'rqmaydi deb payg'ambar alayhisalom u kishiga baho bergandilar. Laqablari Al-Faruq. Faruq degani ajratuvchi, haq bilan botilni ajratuvchi degani. Kunyalari aytib o'tdik, Abu Hafs, Umar ibn al-Xattob, Ibn Nufayl, Ibn Abdul Uzzal, Uzza al-Qurashiy al-Advi. Tug'ilgan yillari vulida ba'da amil fili bi 13 sanatan. Fil yilidan keyin, fil voqeasidan yildan keyin 13 yil keyin tug'ilganlar. U kishi yoshliklaridan nihoyatda quvvatli, jangari, kurashuvchan inson bo'lganlar. Va qavmlarining ichida martabalari ham juda baland edi. Va jahiliyat zamonida Quraysh bilan boshqa qabilalar o'rtasida elchilik qilardilar. Elchilik vazifasini ham ado qilardilar bu kishi. Qachonki o'sha Quraysh bilan boshqa qabilalarning o'rtasida urush paydo bo'ladigan bo'lsa, o'rtani isloq qilishlik uchun, tuzatishlik uchun bu kishini elchi qilib jo'natishardi. Bu kishini islomlari payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lganlaridan keyin 6-yinchi yilida bo'ldi. Payg'ambar alayhissalom payg'ambar bo'lganlaridan keyin 6 yildan keyin bu kishi musulmon bo'ldilar. Xabbob ibn al-Arad radhiyallohu anhu mashhur sahobiylardan Umar radhiyallohu anhuni singillari bor edi, Fatima bintul Xattob degan. Va bu kishining turmush o'rtoqlari Said ibn Zayd degan kishi bor edilar.
Xabbob roziyallohu anhu bu ikkovlariga bildirmasdan, maxfiy suratda, hech kimga bildirmasdan Qur'ondan ta'lim berib yurardilar. Shu ta'lim berib yurish asnosida Umar roziyallohu anhu ustilariga kirib qoladi. Qo'llarida qilichlari bor edi. Maqsadlari oxirgi islom bilan va islomning payg'ambari Muhammad alayhisalom bilan hisob-kitobni bir yog'liq qilaman degan maqsadda chiqqanlar. Qilichlarni olib, Rasulullohni o'ldiraman deb kelayotgan paytlar edi. Mana shunda yo'lda bir cho'ri ayol ko'rib qolib, qayerga ketyapsiz ey Umar dedilar. Shu Muhammadni oldiga o'ldirgani. Undan ko'ra sen o'zingni oilangni istasang-chi buni. Oilangga ham islom kirib kelgan deb u kishini g'ayratini qo'zg'atadigan gaplarni gapiradi. Ha kim u dedi? Ha singling va seni kuyoving, o'sha singlingning turmush o'rtog'i. Mana shular musulmon bo'lishdi. Fatima singling deb shunaqa dedi. Keyin g'azabga to'lib, ko'zlari qonga to'lib kirib, keyin kuyovlari va singillari Fatima roziyallohu anhumodan uradilar. Urib, og'iz burunlarini qonga to'ldiradilar. Mana shunda ular keyin jasorat bilan nima qilsangiz qiling, biz Alloh dinidan qaytmaymiz deb shu kishi ikkovlari javob berishgan. Keyin bu kishiga ham Alloh taolo qalblarini hidoyat qilib, islomga moyil qilib, islomni shundan keyin qabul qilganlar. Keyin qo'nilardagi nima bekitib olishgan, Qur'ondan oyatlar bo'lgan, orqalariga bunda bekitib olgan bo'lganlar, keyin ber deganlar, bermayman, sen najassan, kofirsan deganlar. Yo'q, men berman, yaxshilikni xohlayman deganlar. Keyin berganlardan keyin o'qib ko'rib, keyin birdaniga qichqirib yuboradilar bu kishi. Dulluni ala Muhammadin. Meni Muhammadga olib boringlar deb bu kishi qichqirib yuboradilar. Lekin bu muboraklik, barakali qichqiriq edi. Mana shunda Xabbob roziyallohu anhu bekinib olgandilar, bir pardani orqasiga o'tirib olgandilar. U kishi Umar roziyallohu anhu'dan qo'rqadilar, ko'pchilik qo'rqardi, quvvatlari juda ziyoda edi, jahllari juda qattiq edi, juda jahli odam edilar. Xabbob roziyallohu anhu bekinib olgandilar. Keyin shundan keyin pardani orqasidan chiqib aytdilarki, "Ey Umar, Allohga qasamki, umid qilamanki, payg'ambar alayhisalom kechagina duo qiluvdilar. Ana shu duolari senga tegishdan men umid qilaman. Payg'ambar alayhisalom kechagina duo qilganlarini eshitdim. Allohumma ayyidil islama bi ahabbir rajulayni ilayka. Ya Allohim, islomni quvvatlantirgan, islomni rivojlantirgan o'zingga yaxshi ko'rilgan ikkita odamni biri bilan" degan duolarini eshitdim. Umid qilamanki, o'sha odam siz bo'lsangiz kerak, dedilar. Umar roziyallohu anhu so'radilar. Payg'ambar alayhisalom qayerdalar hozir, dedilar. Ey Xabbob, dedilar. Xabbob roziyallohu anhu aytdilarki, Safo tog'ini oldida Arqam ibn Abil Arqam degan bir sahobiy borlar, o'sha kishining uylarida hozir, deb javob berdilar. Shu holatda Umar roziyallohu anhu tezda ko'chaga chiqib, Arqam ibn Abil Arqam degan kishini sahobiyini uylarini qidira ketdilar. Ana shu hovliga kirganlardan keyin payg'ambar alayhissalom uydan ichkaridan chiqib keldilar va yoqalardan ushlab hamoili saf deyiladi, qilichni belga bog'lab oladigan qilichni belbog'i. Mana shundan ushlab aytdilarki, "Ama anta muntahiyan ya Umaru hatta yunzilallohu bika min al-khizyi wan nakali ma anzal bil Valid ibn al-Mughira?" dedilar payg'ambar alayhissalom. "Ey Umar, qachon sen to'xtaysan bu qiladigan ishlaringdan? Yo Alloh taolo Valid ibn Mug'ira degan kofir bor edi, shuni boshiga tushgan balolarni tushirmaguncha sen to'xtamaysanmi?" dedilar. "Allohumma hada Umar ibn al-Xattob. Ey Allohim, mana Umar keldi oldimga. Allohumma a'izzad dina bi Umar ibn al-Xattob" deb u kishini oldilar deb Rasululloh duo qildilar. "Ey Allohim, islom dinini Umar bilan azizlagin, quvvatlagin" dedilar. Shunda Umar roziyallohu anhu aytdiki, "Ashhadu annaka Rasululloh. Guvohlik beramanki siz Allohning payg'ambarisiz" dedilar. Bu kishini islomlar bilan dinni qabul qilishliklari bilan Makkada islom yashin tezligida tarqala boshladi. Chunki bu kishi payg'ambar alayhisalomga aytdiki, "Ya Rasululloh, bu qanday o'tirish? Nimaga maxfiy namoz o'qiyapmiz? Oshkora chiqib o'qilsa bo'lmaydimi? Nimadan qo'rqamiz? Allohdan qo'rqsa bo'lmaydimi?" deb bu kishi payg'ambar alayhissalomga shunday maslahat berdilar. Aytdilarki, "Vallazi ba'athaka bil haqqi la takhrujanna va la nakhrujanna ma'aka." Allohga qasamki, chiqasiz siz ham, biz ham birga chiqamiz. Oshkora Baytullohning oldida namoz o'qiymiz dedilar. Shu bilan birga musulmonlar va u bilan birga Umar roziyallohu anhu ham chiqishdi. Baytullohning oldiga borib, Baytullohning atrofida hech qo'rqmasdan
ikkilanmasdan, cho'chimasdan Allohga ibodat qilishdi, namoz o'qishdi. Quraysh atroflarida hammasi kuzatib, ko'zi qinidan chiqib ketguda, yevorguday bo'lib qarab turishardi. Lekin hech kim jur'at qila olmasdi. Chunki ularning ichida Umar radhiyallohu anhu bor edilar. Umar radhiyallohu anhudan hayiqib, qo'rqib, cho'chib hech kim bir narsa deya olmadi. Shuning uchun payg'ambar alayhisalom bu kishini Foruq deb nomlagandilar, laqab bergandilar. Foruq degani haq bilan nohaqlikning o'rtasini ajrata biluvchi degan ma'noda. Bu kishini davrlardagi futuhotlar, shaharlarni fath qilinishligi. Alloh taolo bu kishini xalifalik davrlarida Damashq, hozirgi Suriya, ana shu Damashqda payg'ambar alayhisalom Shom shahriga, Shom mamlakatiga duo qilganlar. Keyin Qodisiyya fath qilindi. Keyin Himsga bordi. Fath Himsam mana shu Damashq shaharlaridan, katta shaharlardan. Keyin bu kishini davrlarida Jalavlo, Riqqa, Ruha, Harron, Rasul Ayn, Habur, Nasibin, Asqalon, Tarobilis, Tarobilisni bilasizlar. Liviyadagi shahar. Va shunga yaqin atrofdagi shaharlar hammasi Baytul Muqaddas, Bison, Yurmuk, Jobiya, Ahvoz degan joylar, ko'p joylar bu kishini zamonlarda fath qilindi. Bu kishini xalifalik ostilarida Fors mamlakati, Rum mamlakati bo'yin sundi, bosh egdi islom bayrog'ini ostida. Ba'zi tarixchilar aytishadiki, Kana darratu Umara ahyaba min sayfil hajjoj deb baho berishgan ekan. Umarni darralari, qo'llardagi darra, odamlarga ta'zir beradigan darra Hajjojni qilichidan ham ko'ra haybatliroq edi deb baho berishgan ekan. U kishini xalifalik davrlari 10 yildan ozgina ziyoda bo'ldi. Mana shu 10 yil davomida nihoyatda muhim ishlarni bu kishi bajardilar. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bu kishiga baho berib aytgan ekanlarki, "Kana islamu Umara fathan va kanat hijratuhu nasran va kanat imamatuhu rahmatan va laqad ra'aytuna وما نستطيع ان نصلي الى البيت حتى اسلم عمر فلما اسلم عمر قاتلهم حتى تركونا فصيلنا عبدالله بن مسعود رضي الله عنه aytgan ekanlarki Umarni islomi fath bo'ldi va u kishining hijratlari nusrat bo'ldi va u kishining boshliqliklari xalifaliklari imomatlari rahmat bo'ldi ummatga. Men o'sha vaqtlarda ko'rardim o'zimizni. Hech kim Baytullohning oldida oshkora ibodat qila olmasdik. Umar radhiyallohu anhu musulmon bo'lganlardan keyin bemalol ibodatga mashg'ul bo'ldik dedilar. Fa huwa awwalu man jama'a an-nasa li qiyam Ramazon fi shahri Ramazon sanata 14. Bu kishi Ramazon oyida 14-chi yili Ramazon oyidagi taroveh namozida odamlarni taroveh namoziga jamlagan kishi shu kishi bo'ladilar. Birinchi jamlagan kishi. Va hijratdan tarixni, ya'ni hijriy tarixni yozgan ham mana shu kishi bo'ladilar birinchi. Bu 16-chi yili hijratdan Rabiul Avval oyida bo'lgan. Va bu kishi mana shu xalifalik davrlarida omma xalqni ichlarda yurib, o'zlari xalqni tekshiradigan kishini avvali shu kishi bo'lganlar. Ya'ni odamlarning ahvoli qanaqa kechyapti, xalq qanaqa yashayapti, boshlig'idan, amirul mu'minindan rozimi, norozimi? Mana shularni o'zlari kechqurun yo'llarga bir sahobiyani olib, o'zlari kechqurun odamlarning ahvolini tekshirib yuradigan kishi birinchi shu kishi bo'lganlar. Wa hajja bin-nasi 10 hijajin mutawaliyatan. Odamlar bilan sahobalar, tobiinlar bilan birga 10 marta orqama-orqa haj qilgan ekanlar. Va ummahatul mu'minin, zavjai mutahharot Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni zavjai muborakalari bilan birga ham haj qilgan ekanlar, ya'ni ularni ham olib haj qildirib kelgan ekanlar. Va payg'ambar alayhisalomning masjidlarini kengaytirgan ham birinchi shu kishi bo'lgan ekanlar. Va Umar radhiyallohu anhu huwa awwalu man akhraja al-yahuda va ajlahum min jaziratil arab ila ash-sham. Va mana shu Umar radhiyallohu anhu butun yahudiylarni, yahud millatini Arab jazirasidan Shomga surgun qilgan shu kishi bo'lgan ekanlar. Shu kishining xalifalik davrlari. Abu Bakr radhiyallohu anhu kasal bo'lgan davrlarda shu kishini o'rinbosar qilishlikka qiziqib qoldilar va bir qancha sahobalarga maslahat qildilar. Men shuni o'ylab turibman, nima deysizlar deb. Hamma sahobalar bu kishiga chiroyli baho berishdi. Jumladan Usmon radhiyallohu anhu aytdilarki, "Allohim, men bilamanki bu Umarni qalbi aloniyati bilan, tashi bilan bir, balki qalbi
tashidan ko'ra yaxshiroq va bizi ichimizda Umarga o'xshagani yo'q degan ekanlar. Mana shu maslahatga binoan va musulmonlarning birligini o'ylab turib Abu Bakr roziyallohu anhu oxirgi davrlarida, kasallik davrlarida Umar roziyallohu anhu ning xalifaliklariga bu kishi vasiyat qildilar. Butun sahobalarini jamlab yig'ib aytdilarki, Allohumma inni lam urid bidzalika illa salohahum va khiftu alayhim alfitnata fa amiltu fihim bima anta a'lamu va ijtahadtu lahum ra'yan fa wallaytu alayhim khayrahum va aqwahum alayhim. Ey Allohim, men bu ishim bilan faqat ummatni foydasini ko'zlayapman dedilar. Va ulardan fitnani bostirishligini. O'zing bilasan nima amal qilganligimni. Men shuni qildim. Xo'p, bunda men fikr qildim. Ularga, ummatinga, payg'ambaringni sahobalarga ularni eng yaxshisi va eng quvvatligini boshliq qildim dedilar. Keyin shundan keyin bay'at olishlik boshlandi masjidda. Bay'at olishni Abu Bakr radhiyallohu odamlarga buyurdilar. Aytdilarki, rozimisizlar men sizlarga xalifa qilgan kishidan. Allohga qasamki, men ko'p o'yladim bu to'g'risida dedilar. Men o'zimni qarindoshimmi yo bir yaqinimmi boshliq qilmayapman. Men sizlarga Umar ibn al-Xattobni xalifa qilyapman dedilar. Bu kishiga itoat qilinglar, quloq solinglar dedilar. Hamma musulmonlar birdaniga, barobariga sami'na va ata'na deyishdi. Ya'ni biz ishtamiz, itoat qilamiz deyishdi. Payg'ambar alayhisalomdan qilgan bu kishining rivoyatlari. Payg'ambar alayhisolatu vasallamdan bir qancha hadislar rivoyat qilindi Umar roziyallohu anhu ning fazilatlari to'g'risida. Shulardan ba'zilarini eslab o'tamiz. Innalloha subhanahu ja'ala al-haqqa ala lisani Umar va qalbihi dedilar payg'ambar alayhisalom. Ya'ni bu hadislar Rasulullohdan Umar roziyallohu anhu to'g'rilarida aytilgan hadislar. Alloh taolo haqni Umarni ham tilida ham qalbida qildi dedilar. Yana davom etib aytdilarki, al-haqqu ba'di ma'a Umara haythu kana. Haq mendan keyin Umar bilan birga bo'ladi. Qayerda bo'lsa dedilar. Umar qayerda bo'lsa, haq ana shu yerda. Inna shaytona lam yalqa Umara munzu aslama illa kharra li wajhihi. Degan ekanlar, yana Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Shayton Umarga qayerda uchraydigan bo'lsa, beti bilan yerga yiqilgan degan ekanlar. Rasululloh aytdilarki, Mi'rojga chiqqanimda dedilar, jannatga kirdim. Va Abu Talhani ayoli Rumaysoni ko'rdim dedilar. Va shunda oldimdan bir sharpa sezdim. Men so'radim Jabroildan, "Ey Jabroil, bu qanaqa sharpa?" Aytdilarki, "Sahobingiz Bilol roziyallohu anhu ning oyoqlarini tovushi" dedilar. Yana bir chetda bir oq qasr ko'rdim. Oq rangdagi dur gavharlardan bo'lgan qasr ko'rdim. Ichida bir joriya ayol o'tiribdi. Men so'radim, "Bu qasr kimniki?" deb so'radim. Jabroil aytdilarki, "Umar ibn Xattob roziyallohu anhuniki, o'sha kishiga tayyorlab qo'yilgan" dedilar. Men xohladim shunga kirib, bunday ich qanaqa ekan deb qarashlikni xohladim. "Sizni g'ayratingizni, sizni rashkingizni o'ylab kirmadim" dedilar. Umar roziyallohu anhu nima dedilar? "Bi abi anta va ummi ya Rasululloh, alayka ag'aru. Ota-onam sizga fido bo'lsin. Men sizga rashk qilamanmi?" dedilar. Jumladan Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, yana bir hadislarda, "Bir vaqt men uxlab yotuvdim, menga tushimda bir sut olib kelindi. Undan ichdim, qoniqdim, chanqog'im bosildi. Keyin ortig'ini yonimda Umar turuvdi, Umarga berdim" dedilar. Shunda sahobalar so'rashdiki, "Bu tushingizni nimaga ta'vil qildingiz ya Rasululloh?" deb so'rashdi. "Ilmga" dedilar. Ya'ni men ichdim sutni, qondim, keyin Umarga berdim. Umar ham ichdi. Demak, bu ilm. Umar roziyallohu anhu ning haqdagi mustahkamliklari, quvvatlari. Kana qaviyan fil haqqi la yakhsha fihi lawmata la'imin. Bu kishi haqda nihoyatda quvvatli inson edilar. Malomatchini malomatdan qo'rqmasdilar. Jumladan bir kun payg'ambar alayhisolamning huzurlariga Umar roziyallohu anhu kirishga izn so'radilar. Rasulullohning oldilarida Quraysh ayollardan 5 ta 10 ta ayollar bor edi, gapirishib, gapni ko'paytirib o'tirishdi. Ovozlari ham biroz Rasulullohni oldilarida ko'tarilgandi. Umar roziyallohu anhu kirishga ruxsat so'raganlardagi hammalari jim, ovozlari ham pasaygan, ro'mollarini ham boshlariga o'rashgan, shunaqa harakat qilib qolishdi. Keyin Rasululloh ruxsat berdilar, "Kirsin Umar" dedilar. Umar roziyallohu anhu kirdilar, Rasululloh kulib o'tirgandilar.
Faqala Umar aytdilarki, Azhakallahu sinnaka ya Rasululloh, Alloh hamma vaqt sizni kuldirsin ya Rasululloh, nimaga kulyapsiz dedilar. Rasululloh aytdilarki, Ajibtu min haula illati kunna indi. Mana bu oldimdagi ayollardan kulyapman dedilar. Sizni ovozingizni eshitishuvdi, darrov boshlarga ro'molni o'rashib boshlashdi-ya dedilar. Shunga kuldim dedilar. Faqala Umar, fa anta ahaqqu an yahabna ya Rasululloh. Aytdilarki Umar roziyallohu shundan o'zlaridan ketib qolmadilar. Kibrlanmadilar, ujublanmadilar. Ha mendan qo'rqar ekana demadilar Umar roziyallohu. Aytdilarki fa anta ahaqqu an yahabna ya Rasululloh. Siz haqlisiz bular haybatlanishlikdan. Sizdan ko'ra haybatlanish kerak. Mendan emas dedilar. Summa qala Umar, ki aytdilarki ya aduvati anfusihinna atahabnani va la tahabna Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Fa qulna na'am. Aytdilarki ey o'zini nafsini dushmanlari. Mandan qo'rqasizlaru Rasulullohdan haybatlanmaysizlarmi? Rasulullohdan qo'rqmaysizlarmi dedilar. Ayollar ham bekitishmadi, yolg'on gapirishmasdi sahobiy ayollar. Ular ham pok insonlar edi. Ha deyishdi. Qalblaridan aytishdi. Boshqa ayollarga o'xshagan, yo'q, unaqa emas deb uyoq-buyoqqa tashlashmadi o'zlarini. Ha, to'g'ri. Sizdan haybatlanamiz. Anta afaddu va aghdadu min Rasulillahi sallallohu alayhi vasallam. Siz Rasulullohga qaraganda qo'polsiz, qattiqqo'lsiz deyishdi. Shuning uchun sizdan qo'rqamiz deyishdi. Faqala Rasulullah sallallohu alayhi vasallam ibn al-Xattobi vallazi nafsi bi yadihi ma laqiyaka ash-shaytonu salikan fajjan qattu illa salaka fajjan ghayra fajjik. Shunda Rasululloh aytlarki, ey Xattobning o'g'li dedilar Umar roziyallohu anhuga. Allohga qasamki, agar siz bir yo'ldan yursangiz, shayton albatta o'sha yo'ldan yurmaydi. Boshqa yo'ldan yuradi. Ha, bundan Umar yuribdi deb sizni yo'lingizni tashlaydi, boshqa yo'ldan yuradi dedilar. Yana u kishining shujoatlaridan, haybatlaridan jumladan shuki, sahobiy ikromlar rivoyatlar qilishlaricha, bu kishi musulmon bo'lganlaridan keyin butun sahobalar ham ancha quvvatga yetishdi. Ochiq oshkora ibodat qilishadigan bo'lishdi. Keyin bu kishi hijrat qilayotgan paytlarida ko'p musulmonlar sekin-sekin maxfiy kechqurun hijrat qilishardi. Lekin bu kishi unday qilmadilar. Qilichlarini osib yo'llarga Quraysh odamlari to'planib turgan odam joyga keldilar. Shularni ustiga kelib aytdilarki, kim agar xohlaydigan bo'lsa, onasi bolasiz qolishligini, xotini tul qolishligini, bolalari yetim bo'lishligini xohlasa, mana bu vodiyni orqasiga o'tsin, men bilan gaplashsin. Nima gap bo'lsa o'tsin, men hijrat qilyapman dedilar. Bu kishi oshkora hammaga e'lon qilib hijrat qildilar. Bu kishi aytib o'tganimizdek, al-ashratul mubashshirat bil janna Jannatdan bashorat berilgan ulug' insonlardan birlari va sahobiy ikromlarning olimlari, zohidlari, zohid degani dunyoga qiziqmagan, dunyoga berilmagan insonlardanlar. Alloh taolo haqni bu kishini tilida chiqarib qo'ygandi, ko'rsatib qo'ygandi. Chunki Qur'on ko'p o'rinda shu kishining fikrlariga muvofiq nozil bo'lardi. Anabi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh aytadilarki, Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyatlaricha O'tgan ummatlarni ichida ilhomlantirilgan Alloh taolo tomonidan haqni qalbiga soladigan insonlar bo'lishgan. Agar ummatimda bo'ladigan bo'lsa, Umar bo'ladi degan ekanlar. Yana u kishini haybatlardan shuki, shu darajaga yetgandagi odamlar u kishini haybatlanishligi, qo'rqishligi, odamlar ko'cha-ko'ylarda, bizdagi haligi choyxonalarda deganda bepoyda gurun qilib o'tirishlikdan saqlanardi. Odamlar haybatlanardi. Va kana sibyon idara'uhu va hum yal'abuna farru. Yosh bolalar ko'chada o'ynab yurishgan bo'lsa, Umar roziyallohu anhu ni ko'rsa, qochib ketishardi haybatlardan. Lekin u kishi mutakabbir, odamlarga jabr qiluvchi, zulm qiluvchi, jabrstam qiluvchi inson emas edilar. Lekin haybatlari bor edi. Xususan xalifa bo'lganlardan keyin, amirul mu'minin bo'lganlardan keyin bu kishining tavozulari yana ham ziyodalashib ketdi. Oxiri mana shunday ulug' sahobani ham shahid qilishgan, din dushmanlari Allohning dushmanlari shahid qilishgan. Umar roziyallohu anhu shahidligini umid qilib, orzu qilib Allohdan so'rardilar. Duolarida shahidligini so'rardilar. Aytadilarki, Allohim, menga o'z yo'lingda shahidligini nasib qilgin va meni o'limimni rasulingning shahrida qilgin deb Alloh taolaga duo qilardilar. Kunlardan bir kuni hijratdan 23-yili Zulhijja oyidan 3 kun qolganda 27-zulhijja kuni chahorshanba kechasi
bu kishini Abu Lu'lu'a Majusi, otashparas Majusi bo'lgan Mug'ira ibn Shu'bani qullari Abu Lu'lu'a degan odam bu kishi bomdod namozida turganlarida orqalaridan kelib bir necha joylariga pichoq, xanjar sanchigan. U kishi vafotlardan avval jonlarini Allohga taslim qilishlaridan avval bildilarki, u kishiga pichoq sanchgan, u kishini shahid qilgan Majusi inson ekanligini, musulmon emas, balki Majusi bir g'ayridin ekanligini bilganlarida Allohga hamd aytdilar. Alhamdulillah, meni musulmon o'ldirmabdi-ku dedilar. Boshqa bir g'ayridin o'ldiribdi-ku dedilar. Allohga sajda qilgan, Allohni bir bilgan odam o'ldirmabdi-ku dedilar. Alhamdulillah, g'ayridin meni o'ldiribdi dedilar. Va shu bilan u kishini muborak jonlari Allohning huzuriga rihlat qildi. Jonlari uzildi, shahid bo'ldilar. Bu kishi Rasulullohning shundoq yo'llariga, Abu Bakr radhiyallohu anhu ning shundoq yo'llariga 3-chi kishi bo'lib, Oysha onamiz radhiyallohu anha onamiz uylari Hujrat Saodat deyiladi, ana shunda dafn qilindilar. Hujrat Nabaviyya, o'sha Rasulullohning hujralarida, Oysha onamiz hujralarida, hozir mana shu Madina Munavvarada, Masjid Nabaviyning ichida, Hujrat Saodatda bu kishini qabrlari Rasulullohni Abu Bakr radhiyallohu anhu ikkita mahbub, sevikli insonlarning yonida hozir qabrlari turibdi. Radhiyallohu anhum ajma'in. Sallallohu sallam ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi robbil alamin.